Salom do'stlar, siz bosh qotirma kanalidasiz. Navbatdagi testimiz ruhiy test. Pulga bo'lgan munosabatingiz qanday deb nomlanadi? Ushbu test pulga bo'lgan munosabatingiz haqida bilib olishingizga yordam beradi. Qarshingizda bir rasm. Tezkorlik bilan ko'p o'ylamagan holda ushbu rasmlardan birini tanlashingiz lozim. Kommentariyada tanlagan rasmingiz raqamini yozing va testning javobini tinglang. 1. Oila. Ushbu tasvirni tanlagan odamlar pulning hayotdagi asosiy resurslardan biri ekanligiga ishonishadi. Ular o'zlarining moddiy ahvollarini yaxshilash uchun uzoq vaqt va qattiq ishlashga tayyor. Bundan tashqari, bunday shaxslar tez-tez o'ziga zarur xavfsizlik yostig'ini yaratadilar. Biroq pul asosiy harakatlantiruvchi kuch emas. Bunday insonlar shaxsiy hayotini, oilasini, yaqinlarini qo'llab-quvvatlashni afzal ko'rishadi. 2. It bilan erkak. Bu holatda pulga bo'lgan munosabat biroz boshqacharoq. Pul faqatgina vosita sifatida qabul qilinadi. Asosiy vazifa bu hukmronlik qilish. Ular juda kuchli shaxs va metan iroda va xarakterga ega. Ular o'z prinsiplaridan hech qachon voz kechishmaydi. Tan olishlarini kutishadi. Shu sababli ularning nuqtai nazari va haqqoniyligi og'izlarda ko'pirib yuraveradi. 3. Qizil ko'ylak kiygan ayol. Bu yerda hamma narsa umuman boshqacha. Bu tanlov hashamdorlarning tanlovi ekanligini bildiradi. Ular birinchi navbatda insonning ko'rinishiga e'tibor berishadi. Ular ommani hayratga solishni yaxshi ko'radilar. Bunday odamlar uchun fikrlar juda muhim. Xushomadni sevadilar. Mavjud barcha mablag' osongina hashamatli narsalarga sarflanishi mumkin. Bugungi psixologik test shulardan iborat edi. Agar sizga test yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Shu kabi testlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz. E'tiboringiz uchun rahmat.